Biz Yunusobod muzeyi yaşıyoruz. Oydan Hayot mahallesindeki ahali bir neçe yıllar davomida asfalt qilinmaganida qiynalib yurgandi. Bolalar bog'chaga, maktabga borishga qiynalib kelishyapti. Hozirgi paytda bizni tuman hokimi Odiljon Boqiyevich kelib, bizni mahallamizni, bizni ko'chalarimizni o'rganib chiqdilar. Va hozirgi kunda mana 430 kvadrat metr joyi asfaltlashtirib, xalqiga yaxshi yashash uchun sharoitlarni yaratib bermoqdalar. Shu sababli biz tuman hokimligiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.